Mana. Ol mana. Aka, assalomu alaykum. Bir minut, aka. Ichida nima bor mana shuni? Bilmadim. Shundan ko'ring, bilasiz. Ko'ring. Ko'ring, ko'ring. Men siz ko'ra qoling. Bo'lsa kerak. Ha, mana. Nech pul bor, aka? Men, aka, bitta ko'ring, aka, mashina ichini oching, aka. Bu подписчик lar yo'q, tekin, aka, xavotir olmang. Men sizga pul beraman qaytaga, aka. Yerga qo'yavering, qo'yavering, bemalol. Aka, bitta ochib bering mana shuni. Ehtiyot bo'ling faqat. Ehtiyot. Oching, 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 oching. Oching. Qo'lingizga oling, bu ko'rinmayapti. Nima, aka, ichida? Ha, aka, bu yerda 10 million pul bor. Aka, qarang, men ruchka sotaman deylu, Temur Brat ruchkasidan xarid qilgan bo'lsa, ha, Novzada xarid qilgan bo'lsangiz, 10 million sizga. Yo'q. Ko'ruvmidingiz videoni, aka? Ha. Olmamidingiz? Voy voy, yaqinlar, sizlar ham shu xato. Aka, mana qarang, mana. Hozir haqiqatdan mana siz bilan video olyapman. Men hozir agar siz ruchkani siz olgan bo'lganingizda, men sizga berib yuborarmidim, yo'qmi? O'zingiz fikringizni ayting. 100% berib yuborardim. Chunki men shu vaqtgacha aldamaganman, yaqinlar. Joninglar sog' bo'lsin. Aka, boringlar, olib kelinglar. Voy, addush. Aka, qarang, sizda 10 million pul yutug'ini yutib olish imkoniyati bo'lgan ekan. Joningiz sog' bo'lsin, charchamanglar. Kuzatinglar, aka, baribir kimdir yutadi mana shu pulni, aka. Joninglar sog' bo'lsin. Voy.